Ha, bemalol. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Deng. Ya, saçmalama. Yürüyün dedi. Alacağım. Mana shuni nima qilamiz? To'q qo'yaman. Medal sizga. Eslatdim. Keling, keling. Ya, ha. Onajon, O'ziga qilmadingiz. Avvalambor kirib kelayotgan yangi yil bilan, mana bugun juma kuni, ulug' muborak kunlarga sizlarni tabriklayman. Rahmat, Hammalaring ukajon. bayramlaring bilan. Rahmat ukajon. Biza Vaqf fondidan, xayriya jamoatidan Ha. va homiylarimiz tarafdan yig'ilgan shu bayramonlarga, mana shu kam ta'minlanganlarga, boquvchisini yo'qotganlarga yig'ilgan homiylarimizdan ehsonlarimiz Rahmat bor edi. ukajon. Shularni kam bo'lsa ham ko'p qator ko'rib shularni qabul qilib Rahmat, rahmat qolasizlar. ukajon. Shularni Rahmat. haqqiga bitta duo qilasan, mana avvalambor ulug' kunga, muborak kunlarga yurinmiz. Ular hammani Alloh mana shu homiylarimizni mana shu ulug' muborak kunga biriga ming bersin. Qaysi biri nimaki niyat maqsad bilan Maqsadiga Alloh dargohi qabul qilsin Xudo, Ana shu Xudo. Bitta haqqiga duo qilib Ilohi qo'yasiz. amin. Shu yaxshi ulug' ayyom kunlariga kelayotgan yangi yillarga Xudoyo Xudovon yuzdan ziyod bayramlarni ko'rib yuringlar Ilohi amin. ukajonlarim Xudoyo Xudovon. Sizlar shularga berdingiz, sizlarga Alloh bersin parvara. Yo'lingiz ochiq, rizqingiz ochiq bo'lsin, safarlaringiz bexatar bo'lsin. Nima murodlaringiz bo'lsa amalga oshsin. Bundan battar martabalaringga ulug' bo'lsin Parvardigor. Kelayotgan yangi yilga omadli, rizqli yil kelsin. Siz uchun, ko'p uchun Xudoyo Xudovon. Uni qatoridan sizni ham asrasin, bolalaringizni ham asrasin. Sherga nima bergan xayri ihsonlaringiz dargohiga qabul qilsin. Biringizga ming bersin. Siz shularga berdingiz, sizni Alloh siylasin, Alloh bersin sizlarga. Bergan xayri ihsonlaringiz dargohiga qabul qilsin. Shu yaxshi oyi, yaxshi kunlarga. Xudo yomon kunlarni ko'rmang Parvardigor yegam. Xudoni o'zi bemahal o'limlardan, tilsiz yovlardan, kasal bemordan Allohni o'zi asrasin. Yaratgan Parvardigor biringizga ming bersin o'g'lilarim Xudoyo Xudo. Qilgan xayri ihsonlaringizga Baraka toping. Rahmat. Ukajon, ukajon yuzlardan ochib yuringlar ukajon. Baraka Xudoyo. toping. Yomonlik kunni ko'rmanglar. Hamisha Xudo yangi yillarga sog' salomat o'ynab kulib yuringlar. Baraka toping, rahmat. Birginangizga ming.